Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Aktyor Jamshid Zakirov va uning turmush o'rtog'i Gavhar Zakirovani juda ham yaxshi taniysiz. Ularning oila qurishi, yulduzli oilaning muhabbati barchani qiziqtirib kelgan. Ushbu ikki taniqli shaxsning o'g'li Javohir Zokirov, u ham aktyor. Buni juda ham yaxshi bilasiz. Ammo Gavhar Zokirovaning qizi Javohir Zokirovning singlisi ham xonanda ekanligi ko'pchilikka ma'lum bo'lmasa kerak. Bugun sizlarga Gavhar Zokirovaning san'atshunos qizi haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Xonanda Ohista Zokirova, aniqrog'i Ohista Jamshid taxallusi bilan ijod qiluvchi san'atkorimiz, Dallas nomli guruhning solisti. Juda ko'p qo'shiqlari bilan muxlislarining e'tibor markaziga tushgan. Yoshligida Zokirovlarning nabirasi yoki Zokirovlarning qizi tamg'asi bilan yurish unga umuman yoqmagan. U turmushga chiqishi bilan familiyasini o'zgartirishni orzu qilgan. Umuman teatr yoki xonandalikka qiziqmagan. Ota-onasi bilan teatrga borishni ham juda ham yomon ko'rgan. Kasb tanlashi ham unga ancha mushkul bo'lgan. O'zim ham hayron qolaman san'atshunos bo'lganimga, deydi xonanda. San'atshunoslik institutiga topshirgan va u yerda tahsil olgan. Xuddi shu dargohda u turmush o'rtog'i, ovoz muhandisi va gitara chaluvchi yigit bilan tanishgan va ular oila qurgan. Ohista Jamshidning bergan intervyusida u doimo turmush o'rtog'ini ko'rish uchun, aniqrog'i bo'lajak turmush o'rtog'ini ko'rish uchun radioga borishi, soatlab uning ovoziga mahliyo bo'lib o'tirishi va kutishini kulib gapirib bergan. Shuningdek, Ohista o'zining bergan intervyusida bo'lajak turmush o'rtog'i bilan tez-tez uylariga borishini, aniqrog'i akasi Javohir Zokirov bilan turmush o'rtog'i tez-tez uchrashib turishini, aslida bu bahona ekanligini aytib o'tgan. Eng qizig'i esa Jamshid Zokirov, ya'ni Ohistaning otasi, yo sovchi qo'ysin yoki bunda yurmanglar deya gapirgan. Shunday qilib Ohista turmushga chiqdi. Hozirda Ohista va Jamshid turmush o'rtog'i bilan ikki qizni voyaga yetkazmoqda. Biz esa kanalimiz nomidan Ohista va Jamshidga uzoq umr va ulkan zafarlar tilab qolamiz. Do'stlar, videoroligimiz shu yerda o'z oxiriga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bilan baho bering va kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham aslo unutmang.